Nima qilyapti bu? O'zingiz bilasizmi qilayotganini? Nima qilyapti? Nimaga ichkaridan ildirib olib, men to'ydan kelishimni kutib, xontoqdan ostida yotibdi. Yotib. Uxlab qolibman men deb siktirib yotgansan hozir. To'g'rimi? Men Siktirganim yo'q. Siz oldingizda siktirmoqchi edim. Ya nimaga? Hozir ko'zingizni oldida siktiraman. Yo'q. Hozir oldingizda, shunday sizni oldingizda. Yo'q. Men gapimni eshit. Mayli, bilganingni qil. Qilaman. Bundan keyin Sen nimaga mening uyimga kirding? Ya nimaga meni uyimga kirding? Hozir xotiningni oldiga meni olib borasan. Tushundingmi? Xotiningni oldiga meni olib borasan hozir. Kelishdikmi? Xotiningni oldiga meni olib borasan? Mayli, sal erta bo'shatmay. Yo'q, mayli ona. Umr. Sen tuzingga sizga seni bor-ku. Qoningga sizga seni bor-ku. Ikkovimiz og'ayin. Bilasanmi? Enang mening ammamning qizi bo'ladi. Sen shupurta yeb yursan. Bunga birov gapirsa mening, to'xta, biz og'ayim bo'ladi bu. Deydigan emasmisan? Misol. Meni ko'chada birov gapirsa, urushsa, uni o'qisa, menga hozir bu yerda akorlar ketyapti. Sen og'ayim bo'lib turib shupurta yedingmi? Ha? Siz menga qarang. Nima qilib o'tiribsan sen bu yerda meni uyimda? Nima qilyapsan? Ha? Siz qo'sha-qo'shadan gapirasini gapirdimmi? Umar kiryapti bir marta. Bir marta, birinchi marta kirishim Umar. Ha? Ha? Sen kirmabdi. Bu yer kirmabdi. Men qayerdan bilaman? Bilmaysizmi? Yo'q. Erkak qo'nsatdi, mujik qo'n. Bilgan po'qingni. Yo'q. To'xtab tur. Sen nimaga mening ruxsatimsiz meni uyimga birovni kirgizasan? Meni uyim bu. Nimaga mening ruxsatimsiz mening uyimga Ruxsat so'rashim kerak. Xohlaganingizni qiling. men bo'ldi. Siz menga Ulug'bek o'ynashtirdingizmi? Olavering bemalol. Men qo'rqmayman. Kamera, kamera, uchastka, uchastka yurib meni qo'rqitmang. Bo'ldi. Ha. Qo'rqadigan narsani men yo'qotib Yo'q. qo'yganman. Yo'q. Nima qildi? Tushunasizmi? Men qo'rqadigan narsani yo'qotib qo'yganman. Sizga mana shu kerak edi. Men apel qildim shuning uchun. Nimaga mening uyimga kirding? Mana bu meni uyim, mana bu. Urib turibman aka. Mana bu meni uyim. Shunchalik endi odamni yerga pastga urib turadi. Yo'q. Yo'q, siz o'zingiz bilmasangiz. Xotinni chaqirasan.